2024 yil 6-may. Bir narsani aytmoqchiman. Ko'p holatlarda shu shub qo'yamiz deb xirurglar boshida suv bor deb bemorlar qo'rqitishadi. Bir Qirg'izistondan bir bemorimiz keldi. Operatsion stoldan qaytib chiqdi. O'ziga ishonib sut qo'ydirib olmoqchi. Mana bu bolada miyada hech qanaqa sut qo'yadigan holat yo'q. Bu birinchisi mana juda ko'p. Shuning uchun men video qilyapman, juda ko'p holat. Shuning uchun bu sut qo'ymas, bir ozgina miya qonunchalari kattalashgan, ya'ni gidrosefaliya yo'q. Bu yerda nima deydi? Ozgina ventrikulomegaliya bor. Unda savol kelib chiqadi, faqat siz bolangiz o'zini kallasini ko'rsatadimi, atrofdagilar ham ko'rinmaydi. Nimaga unda bosh katta buni deyapti? Bu raxitni hisobiga peshanasi oldinga o'sib chiqqan. Bu simptomni nomi olimpiya peshanasi deyiladi. Bolaning boshi tepadan qaraganda to'rt burchak bo'ladi. Mana tepadan ko'rsatdim, to'rt burchak qirralik. Ko'rdinglarmi? Bu yerda qirrasi bor, bu yerda qirrasi bor, bu yerda qirrasi bor. Turu tomonda qirrasi bor. Tushundingizmi? Shuning uchun bu bolani biz buni gidrosefaliyasi bor, ventrikulomegaliyasi bor, nima operatsiya qilish kerak deb ayta olmaymiz. Bu noto'g'ri fikr. Prosta bu rahit. Keyin shuni aytish kerakki, insonning bosh miyasi insonning hayotini birinchi yilida eng ko'p o'sadigan tana a'zosi hisoblanadi. Bir yoshgacha hech qaysi tana a'zo 3 baravariga kattalashmaydi. Masalan, tug'ilganda bolaning miyasi 300 gram bo'lsa, 1 yoshga borib 900 gram bo'lib qoladi. Endi 3 baravariga hech qaysi tana a'zo kattalashmaydi. Shuning uchun bu yerda u noto'g'ri fikr. Lekin qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Xo'p, sizda o'zi nima bo'ldi? Faqat doktorlar nomini aytmaydi, nima deyishdi? Qayerlarga olib bordingiz, nima bo'ldi? Qayerga? Qarapaga. Doktorlar nomini aytmaydi deyapman sizga. Ha, Furqatga, faqat ashi. Shavkat aka deganda. Yo'q, doktorlar nomini aytmaydi deyapman. Nima deyishdi? Ashi bosh katlagan edi, tomografiya qildirdi. Chunki Nilparxona biz ustozimiz. Shavkat bergan biz ustozimiz. O'zinglar noto'g'ri informatsiya berib, keyin doktorlarga to'nganinglar. Tamom, yana chi? Keyin mashi ko'p isitma chiqaradi, doktor. Bo'ldi, isitma chiqarmaydigan. Rakitini yo'q qilib, sog'lom qilib bersak bo'ldimi? Bizda faqat ozgina qimmatroq, shu qimmatroqiga chidasangiz bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Alloh shifosini.